Bir pul, bir garaz ve bir maraz. Karşı mış-mışlar bop gitti. Ben kopulup Rusya bloggerlarını gördüm. Üzümü yanıdaki bir merkezde şunaka bir pul ağzı avukatlarını tapat etken iken. Günahname, guvahname, hiç nesi soralgani yok. Kopulup Amerikalikler ve Amerika'da istikamet kılıyatkenler işsiz kagan. Ben başka bir nöbetke varmasam gerek çünkü ben üyelemen. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times kanallariga hamda New Yorkdagi Kulbayi koshonamizga xush kelibsizlar. Pandemiya boshlangandan beri New Yorkda va ko'plab Amerikaning shtatlarida har xil tashkilotlar, davlat va nodavlat tashkilotlar o'z fuqarolariga, qolaversa umuman Amerika aholisiga yordam berishga harakat qilishyapti. Kim qanday qo'lidan yordam kelsa, hammasi demak shu tarzda hozirda o'z faoliyatlarini amalga oshirishmoqda. Bepul, beg'araz va bemaraz oziq-ovqatlar berilganligi to'g'risida men ko'p eshitgandim, navbatlarni ko'rgandim, lekin bu navbatlarda turish va u yoqqa borish menga noqulay edi. Lekin qarqir mish-mishlar bo'lib ketdi. Men ko'plab Rossiya bloggerlarini ko'rdim. U yerlarga borish mumkin emas ekan, chunki beriladigan oziq-ovqatlari shunga yaramas ekan, qolaversa beriladigan miqdori juda ham kam ekan degan gaplarni ko'p marotaba eshitganimdan keyin, shundoqqina bugun mana radio efirimga chiqib, radio efir o'tkazganimdan keyin shuna qaytayotgan paytimda uyimi yonidagi bir markazda shunaqa bepul oziq-ovqatlarni tarqatayotgan ekan, men qiziqish maqsadida qanchalik o'sha Rossiya bloggerlarining gapi to'g'ri yoki noto'g'riligini bilish maqsadida Xudoga shukr qarab qolgan joyimiz yo'q. Men bilmoqchi bo'ldim va navbatga turdim-da, qarasam hammasi bir koropka-koropka narsalarni olib ketishyapti. Va bugun mana shu narsalarni men oldim. Sizlarga men ko'rsatmoqchiman. Nimani menga bugun yordam tariqasi nafaqatgina menga, balki butun biz yashaydigan mahallaning aholisiga tarqatishdi. Birinchi o'rinda bu piyoz 3 tigini. Yetar menimcha. Bodring, piyozni kichkinasi ham, mana bu kattasi ham, sildirey, kartishka. Mana ko'rdingizlar. Karam, olma, sabzi. Demak, har xil konservalar. Bu mana demak garchitsa, mana bunda konservalar. Mana shundoq. Mana shundoq. Bu juda yaxshi ko'raman, bu nohot. Mana shundoq. Mana makka juxori. Mana bunda. Mana bunda bu ikkita berishibdi va mana bunda demak souslar ham berishdi. Bundan tashqari mana bunda karobkalarda yana har xil shirinliklar mana shunda bu har xil mana shirinliklar ko'rib turganingizdek yong'oqlar ichida bulochkalar mana shunda narsalar bir kishiga berildi. Shunda bitta korobkada. 2 kishiga 2ta korobka. Ya'ni 3 kishiga ham bo'lsa 3 korobka. Hujjat, gunohnoma, guvohnoma, hech narsa so'ralgani yo'q. Mahalladan spravka yoki mahalladan xarakteristika, JEKdan, domkomdan tavsiyanoma, hech narsa. Bizdan so'rashmadi ham. Siz shu rayonda turasizmi yoki yo'qmi? Afsuski men o'zim edim, shuning uchun men video qilmoqchi edim o'sha navbatni o'zidan. Lekin unda o'zim video qilish menga unchalik yoqmaydi. Shuning uchun o'sha blogerlarning gapini tekshirib ko'rdim va menimcha yomon emas. Xudoga behisob shukr, boriga baraka. Men boshqa bu navbatga bormasam kerak, chunki men uyalaman. Chunki Xudoga shukr, ishsiz qolganim yo'q pandemiya paytida. Chunki men radioda ishlab turibman, tarjimonlik faoliyatimni ham davom ettiryapman. Shuning uchun qarab qolgan joyim yo'q, lekin men juda ham haqiqatan qiziqdim. Qanchalik mana shu gaplar rost yoki yolg'on? Albatta, ja unchalik eng zo'r supermarketda agarda biz bozorlik qiladigan bo'lsak, balki undan-da yaxshiroq, undan-da sifatliroq, undan-da zo'rroq narsa sotib olamiz. Lekin pandemiya paytida ko'plab amerikaliklar va Amerikada istiqomat qilayotganlar ishsiz qolgan. Hattoki o'tgan asrning 20-30 yillardagi bo'lgan buyuk depressiya natijasida ham shuncha millionlab odamlar bunchalik hozirga o'xshab ishsiz qolmagan edi. Lekin o'sha paytda ham shunday yordamlar ko'rsatilgan va hozir ham shunday yordam ko'rsatilyapti. Endi davlat va davlat tashkilotlari hamda nodavlat tashkilotlari qo'ldan kelgancha harakat qilishyapti. Shuning uchun mana shu ko'chada ba'zida haliga men mitinglar ko'raman yoki o'sha rus va har xil blogerlarni bunaqa noto'g'ri ma'lumotlarini talqin qilib mana shunday videolar qilayotgan paytda men ularni faqatgina bitta so'z bilan aytaman xolos, noshukur.
noshukur. Chunki agarda ishimiz yo'qotgan bo'lsak bu yerda Amerikada mana shu hech bo'lmasa bizga yordam tariqasida qilinadi. Menimcha yordam yomon emas. Mana shunda. Siz nima deb o'ylaysiz bu masalada? Bu narsa bir kishiga yetadimi yoki yo'qmi? Har hafta shunday, demak, korobkalar tarqatiladi. Hech qanaqa uchot qilinmaydi. Siz o'tgan safar keluvdingiz-ku, nima yana keldingiz degan narsa yo'q ekan. Menimcha ishini yo'qotgan odam uchun bir kishiga bir haftaga bir narsa qilib yetkizsa bo'ladi. Mana shunda. Qadrli do'stlar, fikrlarni sizning fikringizni ushbu videoni tagida izoh sifatida men kutib qolaman. Kelinglar birgalikda aynan o'sha izohlar orqali suhbatlashamiz. Kelishdikmi? Eslatib o'taman, bizda yangi kanallar bor. Bu Mr. Otabek Times hamda Mr. Otabek Interview kanallari. Mr. Otabek Times'da siz ijodimni eng ilk namunalarini hamda premyeralarini ko'rishingiz mumkin. Mr. Otabek Interview kanalida esa televideniyada senzuraning deb chiqolmagan ba'zi bir intervyularimni ko'rishingiz mumkin. O'zim olgan va o'zim bergan intervyularim. Va albatta bizni klassik bo'lgan Mr. Otabek TV kanali. Ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanallarimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV, Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview kanallarida yangi video qo'yildi. Nima yandirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda New Yorkda yaxshilikda, xudo xolisa, ko'rishganda, ko'rishguncha. Salomat bo'linglar.